Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz, aka? Charchamadingmi? Nima gap? A53 bor edi. Samsung A53. Holatlar sal o'rtacharoq. Nechi pul, uka, bu? Sotasanmi? Ha, sotiladi, aka. Qancha? Shu bozor 1-2 qildi, aka. 1-2, 1-2 sal qimmatroq-ku. Nechi pul qilib berasan? Ha, shu, aka, barterga telefon kerak edi, iPhone. Nima telefon kerak? iPhone 7 Plus. 7 Plus bilan 8 Plus bor. 8 Plus ko'raylik, aka. Ha. Состояние qanday ekan? Ha, yaxshi, hamma joy ishlaydi. 64 talik 100 ёмкость. Ha, nechi pul deyapsiz, aka? 1,5 qilib beramiz, uka. Qancha доплата so'raysiz, aka, ustidan? 300 mingda, uka. Shuni kelishtiring, aka. Ya, telefon, uka, ideal bo'lganda boshma-bosh alishtirardik. Ekranlarda sal царапина bor ekanda, ozgina xafaroq ekan. Bor, hech xato emasman, aka. 250 ber, uka. 200 bering, aka. Mayli, uka. Sen uchun. Aka, Baraka. mana, aka. 100, 150, 200. Samsung A53 telefonini iPhone 8 Plus telefoniga 200 ming доплата beryapti. Alishtiryapmiz. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'ladigan bo'lsa, manzil Oydin 10 do'kon. A53 bor edi. Samsung A53. Holatlar sal o'rtacharoq. Nechi pul, uka, bu? Sotasanmi? Ha, sotiladi, aka. Qancha? Shu bozor 1-2 qildi, aka. 1-2, 1-2 sal qimmatroq-ku. Nechi pul qilib berasan? Ha, shu, aka, barterga telefon kerak edi, iPhone. Nima telefon kerak? iPhone 7 Plus. 7 Plus bilan 8 Plus bor. 8 Plus ko'raylik, aka. Ha. Состояние qanday ekan? Ha, yaxshi, hamma joy ishlaydi. 64 talik 100 ёмкость. Ha, nechi pul deyapsiz, aka? 1,5 qilib beramiz, uka. Qancha доплата so'raysiz, aka, ustidan? 300 mingda, uka. Shuni kelishtiring, aka. Ya, telefon, uka, ideal bo'lganda boshma-bosh alishtirardik. Ekranlarda sal царапина bor ekanda, ozgina xafaroq ekan. Bor, hech xato emasman, aka. 250 ber, uka. 200 bering, aka. Mayli, uka. Sen uchun. Aka, Baraka. mana, aka. 100, 150, 200. Samsung A53 telefonini iPhone 8 Plus telefoniga 200 ming доплата beryapti. Alishtiryapmiz.